Subuyda namlıq əsərdə bir sər kümüşnün qançılıq qımmeti var. Qançılıq işini əl qıla alaydı. Yeni hazırki zaman sunulsaq bir sər kümüş qançılıq pul qımmeti var deməkçidə əmdi. Subuyda namlıq əsərinin 15-ni bab qarsak bu yerdeki vuyun çavgayını başlap Rüyan akılarının qaşıq verip oltağa vaxtın özüdə 2 sər kümüşnü birib bir yozluq olturdu. 5 kilo kalı güşü, 2 tane tuğ kavupi, bir komzak yesilmey, bir yol surunu hazırlaydı. 2 sər kümüşke. Hem eserinin 44. kısmı qarsak bu yerdeki Dayzong Şishu bilan birlikte Lujin'nin xabarini ağılı Chang'an kirgan vaqtning o'zida Şishu qarsak bir sər kümüşni qo'yib, "Shavar bizga xohlagan shaylarni keltirib beradi." Shuni bilan jo'si qarsak birdan tushib ketdi. Say, pay, may bilan. Hamda yuqorqi mashqning ko'rinishi qarsak bu yerda 1-2 sər kümüşga hamda 4-5 aloqalar o'ltirib, may, sharab, say, go'shtlar bilan to'yg'icha o'ltiralaydi degan gap. Qarqul likoy onusini ağıl bağa vaqtning o'zida yerim yo'lda bir yolg'on qarqul likoyning uyiga bir kirdi. Insonlar bo'lsa, shu yerga kirgan vaqtda ayliqning xotiniga bir sər kümüşni berib, "Nim tamoq bo'lsin, mayli, mening qo'sqim to'yg'izib bir narsa ketsin o'lti" deydi. Endi bu yerdagi likoyning ishtihasi qo'lsin qonunning yomonligini aytgan vaqtda to'g'ri, buncha lekin undaq bir kichikroq bir oshqa biror qacha lag'mani jamlanmagan turgan adam emas. Wusungning akisi o'lgandan keyin bu yerdagi Wusung kelib Yungaga 5 sər kümüşni berdi. 5 sər kümüşni berib Yunga nima deydi? "Men rost bo'lgan ahvolni ixroq, men Guachov rost gapni deb bersanglar bo'ldi" deydi. Yunga 5 sər kümüşni olgandan keyin deydi, "Voy, buni bo'vam bilan ikkimiz 3-4 ta yeb ichishimiz yeb kedak" deydi. Demak, bu vaqtki odatdagi bir Qur'aninki mesela normal öyle tamık etip yoki non choy ichib manda qo'sqini baqilganlarga nisbatan bir sər kümüş hech bo'lmasa 15-20 kun qo'saq baqil bo'ladi degan gap. Yana bu yer Shiminching budalarni qasligandan keyin Xochuga budalarning jasadini ko'ydirib bir taraf qilganga şunu 10 sər kümüşni berdi. 10 sər kümüşni berib sen maaşni yo'q qilat, yolg'onda paket o'ydirli bu deb bergan vaqtda Xochu ma'qul bo'ldimi? Ma'qul bo'lmadi. Ham Shiminchingdan qo'rqib bu yerda yo'qmi deyamadi, hamu deyamadi. Nimishqa? Chunki bu yerda 10 sər kümüş bak jiq pulmi emas. Oy ota aytib 10 sər kümüşni boy bo'lib ketolmaydi. Hamda ozmu emas. Chunki hamda bu yerdagi vudalarning aksigan kim o? Yo'lbos o'ltirgan Botir Wusung. Yangon noyisining 105i. Undaq bo'lganki bu qo'rqdi bu kichkinan pul uchun ata aytib manda kuchli dushman deb qolmay dedi. Yana bu yerdagi Guldar Shayx Lujishin o'zining 60 yillik gurzisini so'qtirgan vaqtda 5 sər kumush yurak qolt tumidan suqib deb ketdi. Yana bu gurziga birdan roib qilchin qo'shib taqib. Demak, bu yerdagi kumushning bahsi tanarxi ma'lum bir ishga nisbatan, sharoitga nisbatan o'zgarib turadi. Shuning uchun ham muqim bir songa akagilik bo'lmaydi, lekin umum jihatdan qarsak, bu vaqtga bir sər kumush hozirgi 300 ko'ydan 500-600 ko'ylar atrofidagi shu pullarga tang deb qarashga bo'ladi. Bir sər kumush bilan ba'zida bir jonni setib olgan bo'lsa asarda ba'zida hech nima qilib bo'lmaydi. Bundaqda asardagi chavgaylar o'g'irlab ketgan bu yerdagi mavlud sovg'isi 10 savatdagi buning umumiy qiymati zodi qanchalik? Mazmun qiziqadigan do'stlar, men Gonjo qo'lishni unutmanglar. Rahmat.